Assalomu alaykum do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Siz bilan Abduhalim Murod. Albatta obuna bo'ling va bizni kuzatishni davom eting. Festivallar o'tkazish ko'chani asfalt qilishdan muhim, dedi Madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekov. Sizlar bizga maqom festivali qilyapsizlar, baxsh qilyapsizlar, hunarman nima u, kerakmi, kerak, undan ko'ra asfalt qilgan yaxshi emasmi degan millionta har xil fikrlar bor, lekin buni muammoni oldida kechirasiz, bitta ko'chaga asfalt qilgandan ko'ra bu hozir muhimroq, chunki inson madaniyatiga tahdid bosib kelyapti. Shuning uchun bunaqa festivallarga 3 milliard, 5 milliard ishlatish menimcha bu inson kelajagini asrab qolish uchun bu o'ta muhim. Mani nazarimda madaniyat vaziri sifatida bugun asfaltdan ham muhimroq, boshqa narsalardan ham o'ta muhim bo'lgan masala deb qarayman. Xo'sh. Siz qanaqa fikrdasiz? Albatta kommentariyada o'z fikringizni bildiring. Kommentariyada so'kinmasdan yozishingizni iltimos qilamiz. Marhamat, Ozodbek Nazarbekovga nisbatan ko'p kishi o'z fikrini bildirdi. Men barcha videolarni har doimgidek bitta joyga yig'ib, sizlarga taqdim qilayman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, bizni kuzatishni davom eting. Ozodbek Nazarbekov intervyusida bitta mahallani asfalt qilganimizdan ko'ra mana shunaqa qanaqadir konferensiyalarni ko'p qilganimiz yaxshi debdi. To'g'ri etas, Ozodbek Nazarbekov, biz ham odammi degi. Biz ham odammiz, yuraveramiz. Biz ota bobolarimiz ham yurib kelgan, qum chachi bilan loy quyib, g'isht quyib. Mana qarang, eshigimizni mana. Ozod aka, kutimizda yitilib ketyapti eshigimiz ham, borkim qarang, yirtilib ketyapti kutimizni, eshigi ham yana yirtilib ketyapti. Mehnat qilib, mehnat qilib, yarmimiz Rossiyadamiz, yarmimiz Turkiyadamiz, yarmimiz Qozog'istondamiz, yarmimiz Amerikadamiz, O'zbekistonda o'zi juda kam odam qoldi. Endi siz ishlab beryapsiz, buna qilib milliy qadriyatlarni, bir narsalarni ko'targani. Nima demoqchiman, yaqinda xudo xolasa 1264 gangster taksiyimda 150 bo'ladi. O'shanga endi siz boshchiligingizda men milliy qadriyatlarimizni tiklagan holatda 5 milliard pul bo'lsa, mana shu yerda madaniyat, mana shu yerda bizga xavf solib kelyapti. O'sha xavfni bartaraf qilamiz. Ishlagan ishlaversin. Loy chaychi, mahalla turpoq bo'lsa, g'ish bo'lsa hech narsa qilmaydi. Sami gilamli biznes qilishimiz kerak. Do'stlar, yaqinda 1264 gangster taksida Ozodbek Nazarbekov bilan konsertini xudo xolasa qo'yamiz 6 tarixda. Shuning uchun hamma like podpiska qilib olsin. Biz ham odammi dega. Qaysidir tumanni, viloyatni bir yo'li obod bo'lib ketsa, boshqasi obod bo'lib ketsa, ular 10 yil, 15 yil manza qilib, duo qilib foydalanadi. 2 soat konsertda idir jipang jipang qilgandan ana yerda 10 yil foydalangan yaxshi. Jurnalistlarni tili chiqmasdan turib faqat artistlarga yopishardi, chunki eng bezashitli obyekt san'atkor bo'lardi. Shuning uchun biz ko'nikkanmiz. Bu endi qolgan, mana bu qolganlar endi eshityapti bunaqa narsalarni. Biz 20 yil oldin jurnalistda hech kimni gapirolmasdi, lekin faqat bizni gapirardi, faqat bizni ustimizda gapirdi. Shuning uchun biz ancha ko'nikkanmiz avvaldan, bizda sal ko'nikma bor bu narsaga. Hurmatli Ozodbek Nazarbekov, bemalol gapiravering, biz xalq ham o'rganib qoldik bunaqa g'alati gaplarni eshitib. Bittalaring asfalt kerak emas deydilar, bittalaring musofirdelarga soliq solish kerak deydilar, bittalaring xullas pul bo'lasan deb ko'ringlar, yana bittalaring
200 kilovat yetadi deb ko'ringlar. Og'izlaringga kelgan gapni bosinqirab ham gapirib yuborsanglar o'rganib qoldik. Bosinqirab ham gapirib o'yinglar bemalol. Biz ham o'zimiz yo'lmay qo'ydik. Gazini bosinglar. Lekin haqiqatdan nimasam bo'ladi, shaxsiy ma'naviy fikrim. Ja madaniyatni rivojlantiraman deyotgan bo'lsangiz, iltimos shu televideniyaga e'tibor bering. Ularni oilaviy ko'rmaydigan kinolaringni qo'ymanglar. Ko'ryapmiz, qancha-muncha konsertda san'atkorlarimiz vaqti bir ochiq-sochiq chiqyapti. Bir oilaviy, bir asli klip ham ko'rolmaydigan bo'lib qoldi, o'zi aslini olganda. Kinolar gapirmasa ham bo'laveradi. Hamma kino nomi yomon kelin, harom kelin, iflos kelin, choy damlamaydigan kelin, uyquchi kelin, siyg'oq kelin, chichqoq kelin, hamma kino nomi shuna bo'lsa. YouTube'ga qo'yiladimi, boshqa narsalarga qo'yiladimi? O'zbekcha kinomi? Madaniyatli bo'laylik deymiz-da biz ham endi. Cha madaniyatli bo'lib bir chiroyli shunaqali chataq kinolar qo'ymasanglar yoki shu narsalarga ham bir e'tibor bersangiz, bir xalq ham bir chiroyli sizni hurmat qilardi, asfaltni unutib yuborardi. Siz televideniyaga e'tibor bering, iltimos. Madaniyat, madaniyat deysiz, hamma tumanda madaniyatlarni buzishib, yo'q qilib, haromini chiqarib bo'lishgan. Bo'lsa ham ishlamaydi. O'sha hamma tumanda madaniyatlarni tiklan, biz ham oilamiz bilan kirib, o'sha loyqa oyog'imiz bilan bo'lsa ham kiramiz. Asfalt bo'lmasa ham bir chekkadan g'ishpishda ezib borib kirib, ko'rib bir madaniyatli bo'lib chiqamiz. Joningiz sog' bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin, men o'zimning fikrimni bildirdim. Joningiz sog' bo'lsa, hammalaringga rahmat. Mana Ozodbek Nazarbekovga atvet. Mahalla o'zi mana, kichkina kichkina mahallamiz o'zlari mahallada pul yig'ib 100 ming, 200 ming qilib, harpana qilib mana asfaltimizni yangilaymiz deb. Asfaltlarimizni o'zimiz open budjetsiz. Birovning yordamisiz mahallani o'zini faollari mana mahalla ahli asfalt qilinyapti mana. Mana odamlar. Ha. Mana mahalla faollari mana kattayu kichik hamma o'zini yordami bilan hech qanaqa birovni yordamisiz mahallani o'zini puli bilan yig'ilib qilinayotgan asfalt mana. Mana kichkina bolalar ham hatto mana oborishaver bolalarga. Mana xudo xolisi bo'lyapti mana kattalarimiz. Mana katta kichik o'zini yordami bilan. Hurmatli Ozodbek Nazarbekov, bizga asfalt muhim. Madaniyat asfaltdan boshlanadi. Qayg'azdagilar, bugun 65 kun bo'ldi. Hamon gaz balonni kutyapmiz. Konsert tadbirlari asfaltdan ham muhimroq degan so'zni bizning madaniyat vazirimiz Ozodbek Nazarbekov gapirdilar. Bu gaplariga men umuman qo'shilmagan holda bir ikkita narsalarni chin ko'ngildan aytib o'tmoqchiman. Ozodbek Nazarbekov, bir xil tuman viloyatlar bor-da, o'tlaga siz bormaysiz, to'yga etsa ham bormaysiz, chunki yo'li dabdala. Bir xil tuman viloyatlar bor, joylar bor. Bolalar maktabga yomg'ir yog'sa loyga kechib boradi. Odam kasal bo'lib qolsa, skoriylar loyda botqoqga botib qoladi. Shu uchun bizaga yo'llar kerakroq, konsertdan ham og'ajon, shu uchun bunaqa gaplarni gapirayotganingizda ozgina o'ylab gapiringlar. Chunki sizlarni millionlagan o'zbek xalqi ko'ryapti va xalqqa bunaqa gap so'zlar yoqmasligini anchadan beri bilasizlar. Shu uchun bunaqa gapirishdan oldin yaxshilab o'ylab ko'ringlar. Bu gap menga foyda keltiradimi yoki ziyon? Menimcha sizga ziyon bo'ldi.